Assalomu alaykum, nechiksizlar, jonlimisizlar? Kommentariyada Yandexni maqtab yotganlar bormisizlar? Qani endi yozinglar, nechatdi bu? Gazda ochildi, hali o'chir. Koeffitsient 9000 ko'rsatib turibdi, o'rtoqlar. Shundan baho yer bilan bir. 4 top 4 dona student mindi. Ey, barakat topqaysizlar, ishoninglar. 4 dona devdin 3 qiz, bir bola mindi. Arkadan bir qiz 10 ming so'm uzatdi. Eldida o'tirgan мужик aytdi, "Men o'zim to'layman" dedi. Bir dona beshlik, bir dona minglik uzatdi. Marta qarang bu, marta. Men o'zim to'layman. O'zim to'layman dedi. Kilometrlardan chiqaraman, o'rtoqlar. Sharmanda bu, sharmanda. Men, do'stlar, kontent chiqarishda davom qilaman. Kime yoqadi, kime yoqmaydi, menga вообще farqi yo'q, o'rtoqlar. Meni to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Xalqni o'ylamay turganim yo'q, o'rtoqlar. Xalq ham hali o'lgan yeri yo'q, o'rtoqlar. 2 kilometr, 2,5 kilometr 4 to'p mingandan keyin 6000 so'm pul chiqarib turibdi. Хотя бы kalla boshina 2000 so'mdan chiqarib turgan yo'q. 2, 4, 6, 8000 хотя бы chiqarishi kerak. Chiqargani yo'q. 4 odamga 6000 so'm. Yana ham Yandex'ning tarafini oladigan bo'lsangiz, bilmadim men sizlarni necha deb. Хотя бы, o'rtoqlar, hammani ham ro'zgari bor. Men-ku, o'rtoqlar, men taksist emasman. Men Yandexchi emasman, men Messi hamchi emasman. Men вообще blogerman, men, o'rtoqlar. Men kontent qilaman sizlar uchun qiziqarli, o'rtoqlar. Bu uyat gap bu, uyat. 1500 so'mdan tushib turibdi, 1500 so'mdan. Avtobus ham ikkasi ham kelolmaydi bu yerdan. Layklarni bosamiz, kommentariyani gumburdatamiz, meni so'kkan bo'lsin. Salomat bo'linglar, do'stlar. Chiroyli chiroyli kontentlarni kutib qolinglar.